Assalomu alaykum. Beruniy beton quyish xizmati obunachilari. Beruniy Navoiy Ofiyadagi ishimizni bitirdik. Bu Shavkat akaning uyi Binafsha ko'cha. Shu yerda 200 kvadrat stoyashka quydik. 50 metr bordyur bo'ldi. Bordyurning balandligi 90 sm bo'ldi. Mana ishlagan yerlarimiz. Bu yerga ketgan xarajat 2 kamas shibin ketdi. 3 kamas chaga ketdi. O'yla balandlarini tekslugada ishlatdik-da chagani. Bir zil butkamin ketdi. Mana bordyurimiz. Общий puldan hisobladim. 22 milliondan ziyod ketmadi. 22. Mana ishlagan yerlarimiz. Mana yerdan bu yoqqa ukulon etib verdik. Sababi mana oq eshigi ko'rinib turgan kladovkasi fundamenti pastroq bo'ldi, shunga moslab. Mana bugun quygan yerimiz. Yana bir marta aytaman. Navoiy Ofiy 1 Shavkat akaning uyi. Bu yerda 200 kvadrat stoyashka quydik. 50 metr bordyur. 10 sm qalinlikda quydik stoyashkani. Bordyurning balandligi 90 sm bo'ldi.